Qo'l ko'tarsa otaga, qiz quloq solmaydi onaga. Kim xor qildi, kim zor bolaga? Qiyomat yaqinmi deymanda. Musulmonman deymiz tillarda, lekin iymon yo'qdir dillarda. Saxovat qolmagan qo'llarda. Qiyomat yaqinmi deymanda. Qizlarning qolmadi hayosi, bunga sabab balki onasi. Qizlarning qolmadi hayosi, bunga sabab balki onasi. Gapim o'tkaza olmas otasi. Qiyomat yaqinmi deymanda. Gapim o'tkaza olmas otasi. Qiyomat yaqinmi deymanda. Ayol ishlar o'zga yurtlarda, erlari o'tirar uylarda. Ular qanday erkak ekanda? Qiyomat yaqinmi deymanda. Amal qilmas ilmiga mulla, bu qanday savdo, astag'firulloh. Bizni aldab qo'ydi mol dunyo. Qiyomat yaqinmi deymanda. Xudodan qo'rqmaydi zinokor, may ichib o'zin xor qilgan bisyor. Xudodan qo'rqmaydi zinokor, may ichib o'zin xor qilgan bisyor. Ota ona farzand yo'liga zor. Qiyomat yaqinmi deymanda. Ota ona farzand yo'liga zor. Qiyomat yaqinmi deymanda.